15 sentyabrda O'rmon Eketi bog'chasida yong'in qo'rqinchsizligi bo'yicha odatiy bo'lmagan chora o'zdi. Birida bolalarga yong'in kuzatchiligi xizmati, energetik madaniyat sohasi xizmatkorlari bilan birga shirpi o'yinchiq tug'ildigan tematik chora o'tkazdi. Bunday choraning rayonda birinchi martaba uyushtirildi. Chora boshlangancha yong'in kuzatchiligi xizmati inspektori Zulfiya Rizvanova bolalarga yong'in qo'rqinchsizligi bo'lganda o'zingni nechik tutib turunda so'yladi. Данное мероприятие проводится с целью... Biz energetik madaniyat saroyi yetakchiligini bolalar bog'chalarida yong'inlarni kesatuv bo'yicha spektakl tomosha hozirlash taqdimi bilan chiqdik. Bugun bu bog'cha bolalarına yangi spektakl taqdim etildi. Olg'a tabada biz bunday choralarni shaharning boshqa bolalar bog'chalarida o'tkazishni planlashtiramiz, deydi Zulfiya Rizvanova. Mini spektakl uzoq bormadi. Bosh giroy nani qiz tug'an kuni o'tkazganda yong'in qo'rqinchsizligi bo'lgan predmetlar qo'llanirga to'g'ri keladi ham ularni durust qo'llanmao sababli yong'in chiqa. Не плачь, мы справимся с огнем. Ты вовремя нас позвала. Мы решили показать небольшую театрализацию. Biz spektaklni tez orada hozirladik. Tomosha yong'inning qo'rqinch bo'luvi to'g'rida. Uning maqsadi bolalarga so'q bo'lu, yong'inning qo'rqinch bo'luvini yetkazdi, deydi Oyrat Saxabiddinov. Malay qizlar tomoshani diqqat bilan qarab, ondan qanoat qoldi. Ular o'zlariga shoqdek kerakli ma'lumot oldi. Нельзя играть спичками, нельзя ставить... Shirpi bilan o'ynarga yoramay, mening atiyim yong'in so'ndirishi bo'lib ishlay. U menga shirpi bilan o'ynarga yoramaganlikni, yong'in bek qo'rqinch ekanligini doimiy aytadi Arina. Mening aniyim oshig'ish meditsina yordami ko'rsatuvchi, u kishilarga birinchi yordam ko'rsatadi Radion. Bog'cha xizmatkorlari aytuvuncha, bolalar uchun mini spektakl o'ng'ayli forma. Bunday chora boshqa bog'chalarda uyushtiriladi. Razima Kashapova, Denis Ipatov, Tatariston xabarlari.